assalomu alaykum hammaga. Bugun uy tarzida tvorog pishiramiz. Ko'pchilik talablarga binoan tvorog pishirilishi kanalimda bor. U yerda faqat yozuv bilan men pishirgan edim. Bu safar batafsil tushuntirib beraman. Bizga kerakli masalliqlar 1 litr sut va 1 litr kefir kerak bo'ladi. Mani kefirim 2,5%lik va sutim ham 2,5%lik sut. Plitamni yoqaman eng baland olovga. 1 litr sutimni kasulkamga quyib olaman. Qaynashini kutamiz. Agar mabodo kefirlaringda sirog o'tib qolgan bo'lsa ham ishtima qilmaydi. Xolodilnikda bir xillar bo'ladi, esimizdan chiqib qoladi yo sirog o'tib. Bir oygacha sirog o'tsa ishtima qilmaydi. Shunda tvorog qilsalaring juda mazzali tvorog bo'ladi. Men bu tvorogni anchadan beri tayyorlayman. Shu tvorogni tayyorlaganimdan beri magazindan olmay qo'yganman desam ham bo'ladi. Kamdan kam olaman magazindan. Chunki magazinda tvorogini bolalarim ham yeyishmaydi. Mana shu uy tvorogini o'rganishgandan keyin faqat shu uy tvorogini qilaman. Uy tvorogini yaxshi ko'rishadi lekin. Sutim qaynash arafasiga kelyapti. Bu paytda tayyor bo'lib turishlaring kerak bo'ladi kefirni olib. Hozir ko'tarilgan zahoti men kefirni quyib yuboraman. Hozir endi diqqatliroq bo'lamiz. Qaynab ketish kerak emas. Uzoqqa ketmaslik kerak, oldida qarab turishimiz kerak bo'ladi, chunki tez momentini nima qilmasak qo'yib yuborishimiz kerak emas. Chunki hozir ayni mana shu paytida olsangiz, bu nejni yumshoqqina tvorog bo'ladi. Uni kremlarga ham ishlatsa bo'ladi, lekin men rassipchitdek, sal qattiqroq tvorogni yaxshi ko'raman. O'sha uchun ozgina chekkalari qaynaganda hadaha olib qo'yaman. Ehtiyot bo'lish kerak, aytganimdek qaynab ketmaslik kerak, rezinka olib qoladi. Olovim hali ham baland olovda turibdi, ishtiman pasaytirganim yo'q. Qaynash mana arafasiga kelganda shu paytda olib qo'yamiz plitadan. Olib qo'ygandan keyin krishkasini yopib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi bir chekkaga men olib qo'yaman. Taxminan yarim soatdan ziyod turishi kerak. 2 soat, 3 soat tursa ham ishtima qilmaydi. Chunki tvorogimiz tagidagi zardob bilan tvorogi tepaga yig'iladi buni. Tagida zardobi qoladi. Krishkasini olaman. Mana aytib o'tgandek, tvorogi tepaga ajralib qoladi, zardobi pastida bo'ladi. Buni endi olib suzg'ichga o'tkazib olaman, suzib olaman. Suvi oqib ketishi kerak bo'ladi, ya'ni zardobi. Zardobini ham ishlataman, men to'kib yubormayman. Biron narsaga ishlatib yuboraman, nonga ham. Suzg'ichga suzib oldim, tayiga yana idish qo'yib qo'ydim zardob oqish uchun. Yana yarim soat, bir soat turish kerak bo'ladi. Zardob oqib ketadi. Shunda bir yaxshi tvorog bo'ladi keyin. Aralashtirib turish kerak. Tvorogimiz tayyor bo'ldi. Juda ajoyib yaxshi tvorog bo'ladi. Tayyorlab ko'rishlaringizni juda ham tavsiya qilar edim. Sizlarga sog'lik salomatlik tilab qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr aytlarim.